Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan DTHC hammanglarga xush kelibsiz. Bugungi videomiz do'stlar, bugungi videomiz PUBG Mobile bo'ladi. Hammanglarga xush kelibsiz. Bugun maza qilib PUBG Mobile o'yinini o'ynaymiz do'stlar. Hammanglarga xush kelibsiz do'stlar va like'lar aymasa shaqillatib bosqingiz. Qanaqadir fikringizlar, qanaqa taklifingizlar bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmas do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar bato buni o'qib qo'yinglar. Yordagi qo'l ochar bo'lsa, yelmachiqa yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz. Do'stlar, hammanglarga xush kelibsiz do'stlar. Anchadan beri PUBG o'yinidan video chiqmagan edi. Mo qarasam do'stlar, PUBG to'g'risidagi videolarimiz juda ham yaxshi aktiv ko'rsatyapti. Yaxshi promotor yig'yapti do'stlar. Hammanglarga kattakon rahmat deb qolaman. Ko'p nima deydi, promotor yig'yapti, lekin do'stlar, like'larimiz nimagadir pastroq, qanaqadir like'lar bosilmayapti do'stlar. O'shaning uchun davlat kelinglar, sizlarga hozir 3 sekund vaqt beraman do'stlar. Shu 3 sekund ichida like bosmaysiz, qani ketdi. Bo'ldi bo'lmas do'stlar. Menimcha like bossinglar degan umiddaman. Agar hali ham bosmagan bo'lsangiz, sraz mana hozir o'zingizni bosib qo'yish kerak. Hozir o'zingizni bosib qo'yish kerak. Bo'ldimi? Bosildimi? Hamma chotkin. Bo'ldi. Bo'lmasa do'stlar, biz o'yinimizni boshlaymiz. Bugun do'stlar, har doimgidek o'zimizdan legendarni bo'lgan challenge'imizni bajaramiz. Bugun do'stlar, pul challenge'ini bajaramiz do'stlar. Esingizda bo'lsa, eski obunachilarimiz biladi buni. Boshida bizda tanga challenge bo'lardi. O'sha legendarni bo'lgan challenge'larimizdan bittasi do'stlar. Bu tanga challenge'imiz hozir pul challenge'iga o'zgargan. Endi o'sha esingizda bo'lsa, oldin PUBG Mobile'da ani pul o'rniga tanga bo'lardi. Hozir pul qilib bo'lishga o'shaning do'stlar, nomi ham o'zgardi. Hozir pul challenge va biz hozir pul challenge'dan nima deydi, o'zimizni omadimizni sinab ko'ramiz do'stlar. Qani bo'lmasa hammanglar tayyor bo'lsanglar, nima deydi, oldinglar vkusnashkilarni olib maza qilib maroqli hordiq qilgan holatda biz videomizni boshladik. Qani ketdi. Xo'sh, mana do'stlar, o'yinimizni ham boshlab oldik. Tak, opa, dinozavrlarmi, nimalar bular? O, yangi obnovleni. Uh! Voy, u mamuna, ko'rmayman aqan, mam orqadingni qaranglar. Dinozavr. Yana dinozavr qo'shilganmi, opa? Godzilla bo'ldi. Yana Godzilla qo'shilgan bo'lsa. Ты не видел, ещё ни разу, чтобы ты 26 кило сделал. Ты говоришь, что... Кем бля, я бля, чё ты, бля, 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 бля. Хо, мэля, так, бо, мэсэч, бза, пул челлендж, бза, оо, мам, динозавр, келлэ, лэ, бля, бза, так, sal skromniroq joyga tushishimiz kerak bo'ladi. Yasin palaniga odam tushishi mumkin. Yasin palanidan lekin yaxshi pul topish mumkin bo'ladi. Qa tushilar ekan, ha. Jorji bo'lgan odamlar tushishi mumkin. Shu mana yarim, pasti yarim odam adarildi haqiqatda. Bo'lmasa-chi, yasin palaniga tushib ko'ramiz, harakat qilib ko'ramiz. Odam tushsa, tushadimi, tushmaydimi, bilmadim endi. Harakat qilib ko'ramiz, o'zimizdan omadimizni sinab ko'ramiz. Tak, bo'ldi, tushamiz. Hozircha do'stlar, odamlarni ko'rmayapman. Hoppa, odamlar bir-birini o'ldirishni boshlayapti. Tak, bo'ldi. Biz maksimal limaga zinni yoniga tushishimiz kerak, chunki hozir sraz pullarga nobodo toffosi sraz o'zimizga arjo olishga do'stlar. Endi bilasizlar, uje pul challenge faqat pul bilan nima deydi, tirichilik qilamiz, garuchi bizga har xil arjolar olish mumkin emas. Har xil nima deydi, lootat qilishlar mumkin bo'lmaydi. Hech narsa olish mumkin emas, faqat puldan tashqari do'stlar. Ya'ni pistolet ham, oddiy granata, xilkalar ham olish mumkin emas. Hech narsa mumkin bo'lmaydi do'stlar. Menimcha o'zingizlar buni yaxshi bilsangiz kerak. Nima deydi, kuzat yuradiganlar yaxshi biladi. Yengilligi qaytadan tushuntiramanda. Tak, mana bu pul bor ekan, 2 dollar. Normalni. Davay, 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 tez-tez yig'ib tashlaylik. Vo, treti ishlayman, opoqsin. O, mana yana 2 dollar. 2 dollar. O, mana 8 ekan. Hoppa, yana mana bitta pul bor ekan. Tak. O, 1 dollar. Uf, menga zonani berdi. Opoqsin, men bitta o'zimman. Yo, odamlar bormi ekan mana shu yerda? Lutat qilib yurganlar bordir de, menimcha. Tak, hozircha 9 dollar pulimiz bor. Men opoqsin, qattan kelib qoldi qo'limizga, tushunmadim. Voy, lekin anu podborda turganmi, orqamda turdi, lekin bu podborda turgan aruja qo'lda bo'lmaydi-yu. Yo, buni tashib yuboringlar, bu kerak emas. Bizaga bu mumkin emas, bizaga vashi boshqa aruja foydalanadi, lekin men yerdan olmadim bor buni. Hozir qanaqa kelib qoldi bor, ko'zimga tushib qoldi bu. Hoppa, yana 2 dollar. Tak, 2 dollar. Tak, nechi pulimiz bor? 13 dollar. Tak. Hani. Va, u yana 2 dollar yig'sa 406 olardi bir to'lda. 406 ga harakat qilamiz. Uh. Uh, otishim bo'ldi. Hoppa. Va, 1 dollar opasini. Va, 1 dollar chiqib ketdimi? Jo, bu bamcha bot emas, botga o'xshab otmadi lekin. Trabavikdi. Va, pul yo'mi? Mayli, 406 dan qilaveramiz. Va, joni ketdi faqat. Yaxshi.
Opa, mana pul bor ekan mana Zor bo'ldi. Bu magazinga kirdim deb o'ylaman, bu magazin emas ekan. Mana bu yerda magazin. Bo'ldi. Bo'ldi, 4x6 olamiz. Tak, 4x6. Bo'ldi. Qani pulimiz bitta 1 dollar bor ekan. Yana azish yig'ishimiz kerak deb yo'da u naryoda uyga kirib chiqsa. Lekin do'stlar, hozirni boyga anaqa drobovikda otgan yo bot yo odamni topishimiz kerak bo'ladi. Opa, naryoda otishim otdi. Lekin boy drobovikni otgan odamni topa olmayman boruman. Voy voy, ikkita odammi? Ikkita botmi ekan? Kimga o't otadi bu? Ratishka, o'l. Ha, bular bir-birini dumlatib qo'ygan ekan. Bo'ldi, ikkita kill. İkkita botmadı bu. Tak, to'xtanglar, bu kim? Tak, ha, bunda drobovik yo'q ekan. Uf! Mana senga. Mana mana drobovik. Uf! Ana etdimi bu odam ekan bu. Odam opoqsini. Mana ko'rdinglar do'stlar, bekorga anaqa zona ham bermadi bizga tomonga. Odam bor ekan bu yerda mana. Odam o'ldirdi. 13 dollar yig'ib qo'ygan ekan opoqsini. Va bunda yo'q hech narsa. Ya, pul yo'q ekan. Bo'l, 14 dollarimiz bor do'stlar. Yana azicha o'xlab olishimiz kerak. Hozir mana bitta endi yig'iluvchi. Bargan hozir zonadamiz. Bemalol yana azicha pul yig'sak bo'ladi do'stlar. Hozir yana azicha pul yig'ib, hozir magazindan keyin bozorlik qilamiz. U nima ekan? Qani pul ber. Va mana shu narsalarni ham pul berardi. Hozir arjo berdi faqat arjoli, har xil narsalar. Va shu ikkinchi marta trend teshilib topishim. Hozir mana boyiga ochgan sandiqchamizanichi mana boshqa uylardan ham tekshirib ko'ramiz. Boshqa uylardan ham balki bo'lar hozir. Tak, hoppa sakraymiz. Bo'ldi, hozir qidirib ko'ringlarchi boshqa uylardan ham chiqib qolar balki o'sha sandiqchalar. Tak, bu uydan chiqmadi pul. Mana boshqa uylarni ham tekshirib ko'ramiz keyin. Xo'p, mana bu uyni tekshirdi. Tak, bu mana ikkita uyni tekshirdi, mana ikkita uyni tekshirdi, mana mana bitta mana uy qoldi, sal kattaroq. Chiqil mashinadan chiqsin degani. Yashi deydimi, sandiqcha deydimi? Eh, esiz. Xo'p, 2 dollar olamiz. Bu uydan ham mana yashi boyiga yashi chiqmadi. Tak. Bo'ldi, bo'lmasa bu uje katta mana 3 ta uy tekshirdi. Mana mana uychalar qoldi. Tak, buni tekshirdi. Ha, mana mana bitta uylar bor ekan, jon. Mashinadan tekshirsa bo'ladi, tak, qani. O, Krishna bo'ldi, Krishna. $5 dollar. Yaxshi. Tak, 1 dollar. 2 dollar. Tak, nech pul? Opa, 40 dollar yig'ib qo'yamiz uchun normalni. Hozir bor bitta bozorlik qilsak bo'lar ekan. 2 dollar. Aytgancha o'narni katta-katta uylarni tekshirmaymiz. O'sha katta-katta uylardan ham normalni pullar chiqib keladi. Mana hozir birinchi bozorlik qolamiz, azizcha bozorlik qolinglar. Keyin yana o'sha yerga borib, yana azizcha yig'amiz. Bo'ldi, tekshir bo'lganman uchun. Bo'ldi, hozir qani birinchi o'chirtdachi nima olamiz, deymi? Birinchi o'chirtda biz sumka olamiz o'zimizga, yani to'l qolmasligi uchun. Tak, 10 dollarga birinchi buni olamiz. Mana qilib qo'ysak bo'lar ekan, mana mana 30 dollar ketadi. Degan do'stlar, azizcha o'q olamiz endi. Mana nima bu? Do'stlar, kommentariyda yozib qoldinglar, mana ham ikkita nima bu opoqsini. Yozib ko'ringlar. Nimaga bu, qanaqa kichokchimi? Tak. Bo'l 12 bo'ldi. Ana. Azizcha fulcha bo'ldi, fulcha. Bo'l, ketdi yana azizcha yig'amiz pul. Qaraylar, uje shilem, uje kakabishni normalni igrok bo'ldi. Azizcha yaxshi mana tomon yasni palyanalarda yaxshi beradi, bor mana shu yasni palyanada yaxshi beradi ke mana Mamitni Georgi pul taraflarda beradi. Xullas mana bunaqa uyi bor joylarda yaxshiroq pul beradi do'stlar. Opa, mana 1 dollar bor. Ketdi. Ana sanduchani qidirib ko'ramiz. Ishqilib sanduchi chiqsin de. Jo'ni pul bor sanduchi boru. Nuqul mana shu pul challenge'ini bajarmaganda o'sha sanduchi ko'rib qolsam pul berardi boru, pul chiqib kelardi. Polni pul otadi boru, chaqillatib. Tak, do'stlar, hozircha unaqa bemalol olmas ekan vaqtimiz uje nima deydi, zona boshqa joyga beryapti. Yaxshi, unaqa uzoq emas, sal yaqinroq. Hozir tez-tez yugurishimiz kerak opoqsin. Tez-tez yig'ishimiz kerak pullar. Shu bu yog'iga bo'ldi, unaqa bemalol garchiligimiz yo'q. Krishna bo'lamiz. Hoppa! Va! Uh! Sal qoldi, tushib ketayotganimiz.
bekorga o'l bo'lardi, ya'ni xilkalarimizni. Oppa, davay, davay, davay. Pul ber. Vay, aptechka kelib berdi. Tak, bu ikkitani uje tekshir bo'ldi. Naryon tekshirishimiz kerak endi. Mana ham ikkita, oho, yana ikkita bor ekan. Naryoda ham bitta bor. Hali ko'p ekan uylarimizni tekshiradigan. Lekin uje zona yopilib qolib qolsan, tezlashishimiz kerak. Mayli, unda shu o'zi ikkitani harakat qilaman, tekshirishga keyin bo'l ketamiz bu yog'iga. Tak, bu yerdan tekshirdim. Sraz ikkinchi tash. Mayli, mana shu bitta uyni tekshiraylik. Voy, jonimizdan sal tezroq ketyapti-yu. Mayli, ketdi do'stlar. Bo'ldi, nech pul yig'di? $21 yig'di. Normalni hozir xilkalar olamiz ko'proq uje. Bo'ldi, zonadan tashqariga chiqib ketdi-yu. Xilka ko'proq kerak bo'ladi o'q bilan faqat endi. Bo'ldi, hozir mana shudan sraz bozorlik qilamiz-da. Tak, sraz ana. Xilka. Yo'q, o'q. Yana bitta xilka. Bo'ldi, nech pul qoldi shunda? $3imiz qoldi. $3ga yana bitta xilka ola qolaylik aylana. Bo'ldi, ketdi. Mashina ham yo'q-a bu yerda. Bo'ldi, peshqom ketamiz. Unaqa uzoq emas. Oppa, garajda mashina bor ekan. Bo'ldi. Mashinani olib suramiz bu yerdan. Tak, do'stlar, uje 14 odam tirik qopti. Bu juda ham yaxshi. Bo'l, zonamiz kichkinalashdi. Sirozdan birinchi magazinga bora olamiz. Eng oxirgi magazin dedi-yu, bo'ldi, boshqani bitta amta magazin bor ekan, sal uzoqroq. Rajok tarafda ham yaqinroq magazin bor ekan. Lekin mayli, hozircha bizga bitta magazinlar tesh chiqmaydi. Hozir o'sha yerdan azizcha tirichilik qilib ko'ramiz. Mana hozir yarimchalik uylar kichkinagina uychalardan hozir pul qidirib ko'ramiz. Agar pul chiqib qolsa yaxshi bo'lardi. Ya'ni magazinlar bilmadi olardi yana. Tak, sirali bitta xil ko'raveramiz. Bitta nos sotib olamiz, nos. Nos oydan ber, nos oydan. Tak, qani kichkina uychalardan endi bilaman unaqacha chiqmaydi pashti bu yerda pul. Lekin omadimiz sinab ko'raveramiz deydi. Ana endi pul chiqmadi. O, balki turamiz. Bo'l, zona yopilyapti. Ketdi, ketdi, ketdi. O, Mahmud, nima bu? Qani kirib ko'rilichi? Voy, u odamlar kelgan bu yerga. Hoppa. Vay, o'ldim opaqsan. Bitta do'lib ketdi. Shuncha keldim, ha, shuncha kelib bitta do'lib ketish xatoda, vabshe xato opaqsan. Tak, do'stlar, mana hozir ikkinchi raund dedi. Ikkinchi raund endi harakat qilamiz. Bitta do'l ketib qolmasligiga. Azizcha otishga harakat qilamiz. Voy, bo'lsana. Yomon aqib qoldim-da, turib qoldim-da joyimda. Mayli. Ano qancha ko'p o'ynasak, shuncha ko'p trenirovka qilib, ano o'yinni sal-pal o'rganib olamiz. Hozir anchadan bir o'ynamayotganimni bir-bir kirib o'ynayman. O'shaning uchun ham sal-pal esdan chiqib qolgan o'ynash. O'shaning uchun naqacha ano strogi gapirmaysa degan umiddaman. Xo'p, ketdi yana. Opa, endi bu safar yasipalarni xato, chunki ko'rosi tepadan uchamiz. Sirrazi odamlar tushishi mumkin bu yo'l. Ko'pchilik uchun ano tanga pulimizni ham yig'olmay qolamiz. Lekin pochinki hozir variantlarga sal uzoqroq, ko'pchilik tushmasligi mumkin pochinkiga. Pochinkiga tushib ko'ramiz endi do'stlar. Mana bu yashil zonalar nima ekan? Mana tushunmadim. Pervobitnaya zona deyapti. Lekin tushunmadim ba bir ham. Pervobitnaya zonasiga. Hoppa, tak, bo'ldi, keldi bizi. Qani hech kim yo'q bo'ldi. Bizdan tashqari. Tak, hech kim ochib ko'rmayapman. Menimcha hozircha bizga bitta o'zimiz bo'lsa kerak. Lekin ba'bir ham unaqa raslabuxaga berilish kerak emas. Bu yerda odam tushgan bo'lishi mumkin. Bizni ko'rmay qolgan bo'lishimiz mumkin. Va ketdi, tangalarni yig'amiz. Tanga dedim-ma, pul yig'amiz, pul. A few moments later. Oppa, $5. Bo'ldi, $13 pulimiz bor do'stlar. Hozircha sal ekonomichniroq variantini qilamiz, chunki men hozir pochinkida mana ancha-muncha uylarga kirib chiqdim. Yiqqan pulim mana $13 bo'ldi. Unaqa ko'p pul yig'olmaymiz bo'lsa, oppa, mana yaxshi $5 mana. Azichini olsa yaxshi beryapti. Tak, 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 deb rosa ko'tarilichi. Porzini olta olaymikan yo'q, qanaqa olaveraymikan nomi, arzon variantini olaveraymikan nomi ana. Skarella. O'shunda $5 ekonom qilgan bo'lamiz, $5. Chunki hozir $5 ham opaqsin biz uchun pulda. $5ga nimalar qorsa bo'ladi opa? Xil kela olsak bo'ladi o'rniga. Mayli, hozir endi Skarella bilan o'zimizdan omadimizdan sinab ko'ramiz. Chunki hozir 4dan 6 oldi, mana nima bo'ldi? Opaqsin bittada o'lib ketdi. Endi o'zimizga to'g'ri xato bilan. Lekin skarellar mana normal otishsa normal oruje skarellar. Tak, bo'ldi. Bo'lmasa skarella olib qolamiz. Tak, mana $19 pul yig'di, mana bitta bundan olamiz. Kelgan
bitta xilkadan olamiz, kimdan olamiz? $16 shunda mana. Bo'ldi, qolganini hozir hozircha yana pul yig'ib sumka olamiz. Agar yana sal seriozroq yig'ib qo'ysa balkim shlemni olishimiz mumkin balkim. 2000 years later. Tak do'stlar, mana hozir mana manba mana mashtigacha mana boshdan zolu mana garaj bor, bilsanglar o'sha boshdan mash polni mash tarafini mana ko'rib chiqdim, hamma uy kirib chiqdim. $11 yig'ilgan bo'lsa, o'shandan $3 minus bo'lsa do'stlar, opa-singil $8 yig'imiz do'stlar. $8. Mana shu uy polni hammasi kirib chiqqan $8 yig'ildi. Endi mana mash o'zidan opa-singil hisob kitob qilaveringlar. Qanaqa o'tdi pochinkida pul tanqisligi opa-singil. Вообще lekin. Hoppana. Nolisi mana сразу nolisi mana vajag bo'lar ekan. Hozir indamasdan yig'ib yurdim, bitta ham chiqmadi. Bitta nolidi. Yig'ila bersa yaxshi beradi endi PUBG ham. Oo, mana sizga. Opa-singil mana shu uy o'zi bir mana qaranglar. Acha. Mosha deb o'ylayman. Mana mash taraf, mana mash narigi betiga hamma uy kirib chiqdi, mana mash hamma uy kirib chiqdi, mashda bitta $8 bo'lsa, mamu yo'za $10 chiqdi, opoqsira. Ko'zingizlarni oldinglarda mana $21 pulimiz bor o'sha. Yaxshi. Ani mashlarni yana qidiramiz-da. Pullarni yig'ib qo'ysa, qog'oz keyin o'zimizga kerakli bo'lgan narsalarni olamiz. Hoppa, $5 yana. Yaxshi beradi bu yo taraf lekin. Mana uji $15 bordi. Uji bu yerdan topib qo'ydim. Mana shu ikkita uy kirdi, $15 bor uji. One eternity later. Ishki. Qani tangi. Va bularda botlarga nima pul qo'yish berishmaydi. Arjili bordi, puli yo'q lekin mayli. Bitta minusimiz bor. Hop do'stlar, mana yana montaj aylandim. Uylarni polni tekshirib chiqaman. Uj mana $45 pulimiz bor uji. Hozir mana shu $45 yo magazindan borib kiyinamiz takoy. Yana manaqa bilan bronik bilan shlem olamiz. Keyin qolgan pulga bari ham $30 hozir shundoq ketib qoladi, chunki mana bronik, shlem, keyin bitta sumka olsa uji $30 ketib qoladi. Undan tashqari uji bu yog'iga o'q, yozcha xilkal olamiz. Bo'lish bilan tugaydi hozir pulimiz. Lekin aziz yana yig'su, balkim hozir yana bir ikkita normalni chiqib qolsa pul, balki anaqa yetib qolar ani pritselga, chunki hozir bizga pritsel kerak, chunki boy otishayotganda ham sal qiynaldim pritseldan. Sal qiynaldim, o'shaning uchun ham aziz bo'lsa ham pritsel kerak bizga hozir. Uchirdi. Ochdim. Odam keldim, uchib keldim, ha, dinozavrda. Qo'shdim, tez-tez ana bronikni olayimdi. Shuncha yiqqan pulimni hozir просто так ketib qolmasin. U yomon qilish. Uchib kelishdi. Yo'q, просто uchib yurishdim. Dinozavr просто mana uchib yuradi bunda. Yo'q, odam boshqaradi mana avatar kinosiga o'xshab. Tez-tez olamiz. Hop, bitta ishda ham bu keyin Bundan. Yana azizchi, nechta pul qoldi? $12 qoldi. $12 pritsel. Pritsel $10 ekan. Mana bitta bundan olamiz, keyin bitta o'qdan olamiz. Bo'ldi, yetib qolsa kerak. Lekin 4x ancha bo'ldi, otishlagariga 4x da. Tuchkali pritsel bekor sotmas ekan-da, tuchkali pritsel normalni edi. Tak, qani endi boyiga dinozavrlar. Hoppa, $5 yana. Tak. Manimcha dinozavrlik ketib qolishdi, yo'q. Bu maktabga qarab ketishdimi? Tak. Ham APG keyin yomon qilib tashotdi, yarasi ko'p odamni o'ldiryapti. Hoppa, buggy. Ariqqa buggy kiyotdi. Ketdi, omadimiz sinab ko'rardi. O'lib ketib qolsa ya. Mana shu to'xtaydi, kelsa ham agar buggy. Hop. Ana. Narod odam. Ikkita odam yuribdi. Mana shu o'shaq to'xtadi, lekin buggy emas, narod Volga to'xtaganga o'xshaydi. Hoppana, mejdusa bu ishga olyapti buggychilar bilan. Anta nima? Kombayn, tank turibdi, opa oqsana nima ham turgan. Voy, nima bu mashina? Hoppa, sanduchi ko'rdim. Qani sanduchidan davay dollarlar sanaymiz, dollar. Voy, yana xilkalar. Bizga mumkin emas bu xilkalarni olish. Hoppa, Volga.
Mappa yalnızca. Yaşı! Hani pul. Ooo 42 doların normalde. Hop ki sen bu yak pullar in davay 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 da. Pul iniyor mu sen retişke? Ne bir içeri. Bu 42 dolar pulumuz var. Yaşı yaşı. Filtür olamızı. Böyle çötki çötki. Şovkun samimiz gelemiz. Şovkun samimiz. Tek. Uff. Uff, qanidim olamiz 42 dollarga. 406 olamiz amunda. I, opog'zan xato. 406 bitdi. Yotoqdagi 406 mayli oxirgacha mana buni ona qot tushiramiz. Etak. Mana menga ruketka taqilardi, ruketka, keyin bu, keyin orqasiga yo pritsel ekan, yo magazin ekan, ruketka, mayli ruketka olamiz bunga tak. Yaxshiroq ushlash uchun adachani bitta bundan olamiz, keyin pritsel. Oy, mana 20 dollar ekan baxsan, yo mayli kerak emas ekan, bundan bitta olamiz. Mana shu o'q xil keldi. Voilà. Chotki bo'ldi. Tag nech pulimiz bor? 29 da. Mayli 6x ola qolaylik, 6x yaxshiroq mana 4x dan ko'ra. Voy, 9 dollarimiz bor ekan. Bitta grena ola qolamiz, keyin 9 bundan. Voilà. Full bo'ldi, full, full karoche, full. Bol dostlar bize ketti yani yolumuzdan devam ettiramız. Hoppa. Noxtayli kutamızı. Bu nariga mashinaga o'tirarmikan? Nariga mashinaga o'tiribdi. Nima qossam bo'ldi? U yo fozal nima qotdi? Yaxshi birinchi otmadim bora, endi otmoqchi edim. To'xtaylik. Qani. Oo 31 dollar. Ketdi. Bozorlik qilamiz ash pulga. Voy, qo'rqatdan kelib qoldi. Voda, men tushunmadim, bor lekin men. Yo'qotdi. Mah, bomba. Oxiri o'qli tegib qoldi. Tak. 11 dollar. Olib kel bu yoqqa. Yaxshi, tirichilik yaxshi ketyapti, rashdi. Ketdi 406 olmasak bo'lmaydi. 406 yetadi endi pulimiz. Bo'l, hozir zona ham yopiladi. Voilà, 406 bu yoqki. 406 hozir full 406 qolsa, yaxshi otishamiz hozir 406 da ham. Tak. Nima qilamiz? Birinchi 406. Kega bunda bunda o'yvani kimdir to'xtabdi bagin olgan ekan narsiz holat do'stlar chunki narsiz holat hozir to'xtaylik aptalchi hop bundoq qolamiz tak buni bundoq tak buni bundoq bo'ldi 406 da otishamiz bo'ldi orqasiga ana prikladka yo'q ekan, sotilmas ekan prikladka. Mayli. Qaraylar, o'qlan bosib olganimiz, ana endi bilib bo'lmaydi o'qlani. Shuncha bosib ola qoldim. Hopda nosvoydan otib ola qolamiz bir to'la. Yaxshi, hozir mana do'stlar, uje bitta bot o'ldirdi, qolgan hamma 5 tasi ham odam o'ldirdi, odam, garchi. Odam, o'zim boshi kim yo'm o'tdi. Voy, 600 metr peshkom yuramiz ha. Mayli, ketdi peshkom yura qolsa, yura qolamiz. Lekin aroqda bagi to'xtagan ekan. Yo'q, bagi emas, motosikl to'xtatdi. Yo, to'xtaydi. Orqasi qanaqadir bagi turibdi, moshina turibdi lekin o'tdi. Hop, to'g'rimizni drop ham tushib yetmagan.
Hozircha sal apasini yuramiz deb opasini shu bez mashina bemalol bitta mashina o'tib ketsa oldimizdan unda tepada tog' taraflardan odamlar tursa bizani o'ldirib yuborishi mumkin. Shunda takki yaxshi yaxshi do'stlar mana. Lekin zo'r o'ldirdim bari. O'zimga o'zim tam bera olmayman bari. U drop hali ham tushyapti. Naroda anaqa uazik turibdi. Hoppa, ana odamlar kelishyapti nariga dropga. Hozir nariga dropgan haydar qani etdim haydar shotdan. Ikkita bagid yurishdi. Ek. Opasimizni pulida yurib qo'yamiz-da. Ana ana. Ko'rinishdi o'zi. Voy, vashcha xato yo'ldan yurdi bor o'zimiz ham. Mana cherz o'rmondan kira qolaylik undi. Chiqilib o'pira olmasa bo'lmaz jonimiz ana. Voy, o'pirotdi yuguramiz, yuguramiz. Tuvaletga kira olmay qolaylik joy bo'lmasa. Ta-ta-ta-ta tuvalet. Tuvalet bizani qutqar. Zakrit, tak bo'ldi. Hop, jon urola. Oo, yaxshi, zonadan zona ichidamiz. Voy, ana ishkalla bo'ldi. Tak. Xullas tepa tarafimizda ham odamlar bor, lekin drop tarafda ham odamlar otishyapti. Cho'ti qotyapti bor PUBG'ni o'zi. Bilmayman nima, emulator bariyam qotadi-da, qanaqadir emulator ana stabilni ishlamaydi. Sal uverni bo'lganimizni otishimiz kerak edi biz ham. Na tepada ham naqachilar bor. Nima deydi ana? Snayperchilar. Hozir snayperlar bilan otishmaganimiz yaxshiroqdi, chunki hozir sal boshimizni ko'rsatib qo'ysa o'lishimiz aniqdi, chunki ikki kasga yordam bermaydi snayperlarga. Hamma bir-birini adaryapti, bir-birini turg'izyapti, takani o'ldirib yorsa ham bo'ladi. Bittasini o'ldirardi tekiga xalayavaga. Bo'ldi, uni snayper bor. Aralashmaylu. Bo'l, sekin kiramiz endi. Bo'ldi. O'zimizni killamizni qildi. Mana orqaroq ketdi, orqaroq qochdi uja. Aytishga bargan zona kirishing kerak-ku. Tak, 8 odam tirik qoldi uja. Hop, juda ham qiziqarli bo'lyapti. Hozirgi mana chempionatimiz edi. Tak. Hoppa, bagis bor ekan uni bir atishganda, bagi desa keng yaqinlashyapti. O, rashqotdi bu bir atishga. Etdi, o, ashy duh vagon ekan u bir atishgani. Atak ehtiyot bo'lish kerak, chunki bizadan tashqari ham boshqa o'tirganlar ham bo'lishi mumkin. Balki ular tualetda o'tirishgan bo'lishi mumkin. 8 odam chiqib ketdi tualet ichidan. Tak. Bo'ldi, hozir 8 odamda qotdi, uji bo'ldi. Ana o'ni bitta odamni ko'rdim, uzoqroqda. Voy, snayperim bo'lganda bormidi? Voy, 3 odam ekan. 3 odam ekan. Xo'p, bo'pti, bo'lmasa tak. 3ta bular. Mana 4ta, tepada 5ta. Bo'lsa 3ta. Voy, bu 4ta ham skvat qolganda. Ular yaqinlashyapti, peshkom yaqinlashyapti. Bu degani yaxshi degani. Peshkom yaqinlashgani yaxshi, chunki zajim qilishimiz yaxshiroq bo'ladi, variant. Tak, hozircha sal ochilishsin bular. Ochilursin, u dimla tashlashyapti mana. Hop, dimladan yugurishadi bular menimcha. Tak. Menga tepadagilar ko'rinmayapti-da, snayperlar. Faqat pastdagilar ko'rinyapti menga. Hozir ular ham lekin agar zonaning ichida bo'lmasa, lekin bular ham sapal. Hoppa. O'lib ketishdimi? Yopilib ketdi hammasi. O'sha yerdagilar. U yana krisa bitta. Yana bittasi ko'rindi. O, bagida kelishdi. Tak, men o'zim bildirmay turaver. Bo'ldi. Tober. Birinchi marta pul challenge'da tober olishim do'stlar. Davay, mashinga do'stlar bitta like qo'ymasak bo'lmaydi. Endi bitta like bosib qo'ymasak bo'lmaydi do'stlar. Tober va nihoyat do'stlar. Tober, yaxshi. Zo'r pozitsiyaga o'tira oldik, lekin gap yo'q. Tak, to'xtaydi. Haykalimizni qo'yishimiz kerak. Haykalimizni. Best. Sami lutshiy. Ti lutshiy do'ti.
O tanits pobeda borgan qani. Karochi da. Fuf do'stlar, yaxshi. Xo'sh, mana do'stlar, hammangizga kattakon rahmat. Agar videomiz yoqqanmasa, albatta like bilan bizni qo'llab-quvvatlanglar. Qanaqadir fikringiz bo'lsa, qanaqadir taklifingiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmasin do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna bo'linglar, yordagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, ajoyib yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Xo'sh, mana do'stlar, shu PUBG to'g'risidagi videolarimiz juda ham yaxshi promotor yig'otdi do'stlar. Mana mana shu oxirgi ikkita chiqargan videoyimda do'stlar, bittasi do'stlar 41 mingta, bittasi deb olsam 31 mingta promotor yig'gan. Bu juda ham men uchun zo'r natija do'stlar. Lekin do'stlar, like'larimiz cho'ta xaparoq do'stlar. 30 mingta odamga 2600 ta, 2400 ta like, bu juda ham sust degan do'stlar. Endi men nolishdaman do'stlar. Nima deydi bu 2400 ta, daji 2000 ta, daji 1.5 mingta like, unda 1000 ta like yig'ilsa men juda ham xursand bo'laman. Lekin do'stlar, 30 mingta promotorga bo'lmasa, bu like juda ham sust degan do'stlar. O'shaning uchun juda kelinglar shu videomizga 3000 ta like yig'ishga harakat qilib ko'ramiz. Men juda ham xohlardim 3000 ta like yig'ishingizdan do'stlar va nima deydim, bu menga motivatsiya berardi do'stlar. Agar 3000 ta like yig'ib bersa do'stlar, keyingi PUBG to'g'risidagi videolarimizni tezda chiqish boshlaydi. O'shaning uchun albatta like bosib qo'ying do'stlar. Hammangizga kattakon rahmat. Kim bizni qo'llab-quvvatlab, like'lar bosib, podpishka qo'yganingizga abtushi hammangizga kattakon rahmat deb qolamiz. Sizlar bilan Dead Hasan bo'ldi. Bu o'yinimiz PUBG Mobile o'yini bo'ldi. Xudo xolisi keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Boom, boom, boom.